kitabının 22. mavzusu, yani çiziqli tengsizliklər və tengsizliklər sistemas mavzusunu misallarını korup çıkışı başlayımız. Tak, birinci misalımızda 30. misal geçe tengsizlikni yeçin de ötüge. Hop, tengsizlik uzun nümayligin bilu alışımız gerek. Tengsizlik diyani, tenglemeni bilamız ya. Tengleme diyani, aynen teng diyani. Misal üçün, x teng 5 diyani, x'nin kıymeti 5'ge teng diyani. Yok ki olsa a plus 7, a plus 7 teng 9'ge teng bosa. Buddan a'ge neçinini koşsam 7 9'ge teng bo'ladi degani ya. Yani budda a faqatgina 2'ge teng bo'ladi degan bo'lsa nima bo'ladi? 9 degan qiymat kelib chiqadi. Endi tengsizlikda nima bo'ladi deydigan bo'lsa, tengsizlikda qaysidir sondan katta yoki qaysidir sondan kichkina yoki bo'lmasa qaysidir songa qaysidir sondan katta yoki teng yoki bo'lmasa qaysidir sondan kichik yoki teng bo'lishi mumkin. Bularni bilamiz. Ammo tengsizligimiz nima bo'ladi bizda? Qat'iy bo'ladimi? Qat'iy bo'ladi. Bu ham qat'iy bo'ladi. Tak, mana bu noqat'iy tengsizlik deyiladi. Noqat'iy. Noqat'iy tengsizlik. Bularni bilamiz, bularni ko'rib chiqqanmiz. Endi bizdan aytyaptiki, birinchi misolimizda x minus 7 miz 0 dan katta bo'ladi qachon deyapti? Ya'ni x ni qiymatiga nechta son oladigan bo'lsam yoki qaysi oraliq oladigan bo'lsam bu qiymatimiz 7 dan x minus 7 0 dan katta bo'ladi. Buni hisoblashimiz uchun xuddi tenglama ishlaganga o'xshab ishlab chiqamiz. Ya'ni x minus 7 miz 0 dan katta deydigan bo'lsak x imiz katta deymiz nechidan? 7 dan. Ya'ni x ni qiymatiga 7 dan katta bo'lgan qiymatda 0 dan katta bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Mundoq qilib son o'qini chizib oladigan bo'lsak, 7 nima bu teng deydigan bo'lsak 7 va 7 dan katta x ga lib qiymat oladigan bo'lsam bu yerda nima bo'ladi? 0 dan katta bo'ladi mana bu qiymatimiz. Tushuntira oldimmi? Ya'ni 7 dan katta ixtiyoriy son oladigan bo'lsak 0 dan katta bo'ladi. 7 bu qanoatlantirmaydi, ya'ni 7 ni qiymat deb ololmaymiz. Tushuntira oldimmi? Tak. Misol uchun mana 3-chi misolimizda bu yerda noqat'iy tengsizlik ekan. 3 plus x imiz kichik bo'lsin deyapti 0 dan. Bu yerda qanday ishlaymiz desa, misol uchun mana 2x kichik yoki teng bo'ladi. 3 ni bu tomonga o'tadigan bo'lsa minus 3 bo'lib o'tadi. Ya'ni minus 3 dan kichkina har qanday qiymatimizda minus 3 deb oladigan bo'lsak bu yerda mana dumaloqni bo'yaladigan bo'lsa minus 3 ni o'zi ham kiradi. Minus 3 ni o'zi ham kiradi. Bo'yalmaydigan bo'lsa minus 3 kirmaydi. Shunda nima bo'lishi kerak bizda? Minus 3 dan kichkina bo'lishi kerak. Ya'ni kichkina oraliq qayer bo'ladi? Bu tomon. Minus 3 dan kichkina har qanday son oladigan bo'lsam, bu sonimiz 0 dan kichkina bo'ladi. Tushuntira oldimi? Endi xuddi shu tengsizligini beradi-da, bizda tengsizlikni qanoatlantiruvchi eng katta qiymati nimaga teng deydi? Tengsizlikni qanoatlantiruvchi eng katta qiymati. Nechiga teng bo'ladi? -3 Minus 3 ga teng bo'ladi. Tushuntira oldimi? Keyingisi mana 5'te. 5'lik 5'li degan bo'lsak nima bo'ladi? 3 bu tomonga o'tadigan bo'lsak 2x imiz kichik yoki teng bo'ladi. Nima bo'ladi? 4'dan. To'r bo'ladi. Ikkalasini ham 2'ga bo'ladigan bo'lsam x kichik yoki teng nechidan? 2'dan. 2'dan kichkina har qanday sonimiz nima bo'ladi? Tengsizlikni qanoatlantiradi. Tak, bu eng kichkina natural yechimi nechiga teng bo'ladi shunda? 2'ye. 2'ga teng bo'ladi. Eng kichkina natural son yoki eng kichik butun qiymati nechiga teng desa 2'ni olamiz. Yoki biz eng kichik qiymati desa ham 2'ga teng bo'ladi. Chunki bu yerda noqat'iy tengsizlikda. Misol uchun mana 10. misolni ko'radigan bo'lsak, 10. misolda mana 3 ni bu tomonga otamiz, necha bo'ladi? 3x 2x bo'ladi, kichik yoki teng. Tag 7 ni bu tomonga minus otadigan 6 bo'lsam, minus 6 bo'ladimi?
Tek ikisimiz küçük yok ki. Neçiden? Minus 2'den. İkiden. Minus 2'den küçükken her kanlı sonumuz tekslikini kanatlandırır. Keyingi ismi misol uchun 15. 15 ni qanday ishlaymiz? Qo'l sochib chiqamiz. Mana 3 x plus 6 katta yoki teng 4 x plus nechi bo'ladi? 8 plus 5 bo'ladi. Qaranglar, shu yerda noma'lumni oldi, ya'ni koeffitsienti manfiy bo'lmasligiga harakat qilaylik. O'shaning uchun buni bu tomonga o'ta olamiz. Bu tomonga o'ta oladigan bo'lsam nima bo'ladi? X bo'ladi. Kichik yoki teng nechidan bo'ladi? Ma'lum ikkalasi 13 ga tengga. 10 13 bu tomonga o'tadigan bo'lsa minus 7 minus 7 bo'ladi. Shunda man tengslikni joynalishtirib qo'yadigan bo'lsam x minus 7 dan nima bo'lishi kerak bo'lib qoladi? Kichkina bo'lib kichik qolishi kerak bo'ladi. Misol uchun man misolda ham ishlaydigan bo'lsak, bu yerda mana x plus 4, x plus 4 nima qildi? qisqartirdi. Qisqarib ketyapti. Qisqarib ketadigan bo'lsa nima bo'ladi? X minus 2 tak X kichik yoki teng x minus 5 mi? minus Bu yerda x ile qisqarib ketadigan bo'lsa nima bo'ladi? Minus 2 kichik yoki teng minus 5 dan 5. bo'ldimi? Bu to'g'rimi o'zi aslida? Yok. To'g'rimasa qachon to'g'ri bo'ladi? Noma'lum son qatnashsin. Yo, ikkalasini ham minus ko'paytirsam, minus ko'paytiradigan bo'lsam 2 5dan katta bo'ladimi? İşorası o'zgarmadimi? Ne, işoratsiga o'zgartirmasam hozir mana bu holatda minusga ko'paytiradigan bo'lsam 5 katta bo'lishi kerak, o'shani to'g'ri bo'ladimi, ya'ni qanoatlantiradimi? O'shaning uchun ham qisqartirgan sonimiz bor-ku, qisqartirib tashlagan sonimiz, ya'ni x plus 4 nimaga teng deyman? 0 dan Katta yoki kichik yoki teng deyman. 0 dan kichik bo'lsa, ya'ni manfiy bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi? Man bilan ikkalasini ham minusga ko'paytiradigan bo'lsam 2 5. 2 kichkina bo'ladi 5'ten. Tushuntira oldimmi? Endi 4 bu tomonga o'tadigan bo'lsam x kichik yoki teng bo'ladi Minus nechidan? Minus 4'dan. Bo'ldi. Tushundikmi? Shu joyiga qarab beribdi ko'pchilik. Ko'pchilik shu joyda xato qilib qo'yadi. Nima deysiz? mana x plus 4'lar qisqarib ketdi-ku, nima uchun yana 0 ga kichik yoki teng qo'ya olish shuni? Manfiy bo'lishi kerak edi. Manfiy bo'ladigan bo'lsa tengsligimizni qanoatlantiradi. Şimdi yechimi nima bo'ladi bizda? X tegishli minus chekisdan nechigacha? Minus 4'gacha. Javobini yozishni bilamiz. Chizib oladigan bo'lsam ham mana 4 bo'ladi, minus 4 bu tomon kichkina. Shu nima? Minus 60'dan minus 4'gacha degan yechim chiqadi. Tak, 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 tak. Keyingisi mana. Misol uchun 25. misolni qanday ishlaymiz? 25'te bu yerda nechi ko'paytira olsam, namba kasrimiz yo'qolib ketadi. Umumiy 4'ga. naqra 4'ga ko'paytirishim kerak. 4 ko'paytiradigan bo'lsam, bunga nechtadan? 2'tadan, bunga 1'tadan, bunga 2'dan. 2'tadan. 2 2'dan. ko'paytira olsam, 2 ko'paytiradigan bo'lsam, 6. 6x plus 10 katta yoki teng x plus X 3 plus 5. 5 emas, 10 10. bo'ladi. 10x plus nechi bo'ladi? 2 bo'ladi. Endi yani x'larni bitta tomonga o'tib oladigan bo'lsam nima bo'ladi? 5x bo'ladi. Beş x bo'ladi. Sonlarni bitta tomonga o'ta oladigan bo'lsam
Sonra ham 5 Yani ga diyelim teng 5 bo'ladimi? kilometre. Ha. Shunda mana x'imiz Bir bo'ladi. birdan nima bo'lishi kerak? Kichkina bo'lishi kerak. Shunda yechimi x tegishli Minut minus tiksizlikten 8'dan bir birgacha geçim. bo'ladimi? Misol 27'ni ham ushlab qo'ydik. Kvadrat ekan, daraja qatnashgan ekan. Buni qanday ishlaymiz? Buni nechiga ko'paytirishim kerak? 6 gami? 6 ga Altıya. ko'paytiradigan bo'lsam, bunga 2tadan, tak bunga 1tadan, bunga nechtadan? 3tadan. Hisoblab chiqamiz. 2x kvadrat plus 2x plus 14mi? Plus 1 ga ko'paytiramiz. X kvadrat plus 2 Eksikki. katta 3x kvadrat minus 3x plus neçe? 36. 36 mı? X kvadratla nima bo'ladi? Qisqarib ketadi ya. X ilan bitta tomonga o't olaman mana. Neçe bo'ladi? 5x mi? 5x 36 tak 14 qo'shadigan bo'lsam neçe bo'ladi? 16 mı? 36 ile 16'ni yapıp tashlaydigan bo'lsam 20 ga 20. teng bo'ladi. X'imiz Turdan. nechidan katta bo'lishi kerak? 4'dan katta Turdan. bo'lishi kerak. Shunda tengsizligimiz yechimi nima chiqadi? X tegishli 4'dan, ya'ni oddiy qos bo'ladi. Nimagacha? Minus Tengsizlikgacha. nechacha? Otuzinchi misol ishlab qo'yamiz. 30. misolda aytilyaptiki, quyidagicha hisoblab chiqamiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Tak, kubi formulasini bilamiz, ya'ni a kub minus b kub nimaga tengligini. Mana a deb tushunaman, buni b deb tushunaman. Shunda a kub plus b kub bo'ldi. Ochib chiqadigan bo'lsam nimaga teng bo'ladi? X plus 1 plus 2 minus x bo'ladimi? Birinchi sonni kvadrati, ya'ni x kvadrat plus 2 x plus 1 bo'ladi. Keyin ikkalasini ko'paytmasi, ikkalasini ko'paytmasi nimaga teng bo'ladi? Minus x kvadrat tak 1x x 2x bo'ladigan bo'lsa plus x bo'ladimi? Plus 2 bo'ladi. Shunaqami? Ta keyin ikkinchi sonni kvadrati, mana 2 kvadrati 4 ga teng. Tak, minus 4 x plus x kvadrat. Mana shunaqa. X kvadrat bilan x kvadrat ketdi. Tak. Shunda bizni qovotgan narsasi, mana x kvadrat minus x plus 7 bo'ldimi? Gitti. Plus 7 bot. X bilan x qisqarib ketsa 3 ga teng bo'ladimi? Bo'ldi. 3 ga ko'paytiradigan bo'lsam quyidagicha bo'ladi, ya'ni 3 x kvadrat minus 3 x plus 21 bo'ladi. Ochib tashlaymiz. Yuvat, mana qovusni ham ochib chiqamiz. Nimaga teng bo'ladi? Minus 9x kvadrat hisoblaydigan bo'lsam necha bo'ladi? 6xmidi? Minus 6x bo'ladi. Plus 1 bo'ladi. Plus emas, minus 1 bo'ladi. Minus. Minus 1 bo'ladi. Va katta yoki katta minus 7'dan.
savol yo'q-a chetgacha. Yok. Endi amaliy hisoblab chiqamiz, nimaga teng bo'ladi? Hammasini bitta tomonga o'tib, ya'ni minus 6x kvadrat. 6x kvadrat minus 9x Plus yigirma 20. yigirma yettini qo'shadigan bo'lsak 20. plus 26 katta bo'lishi kerak 0 dan. Endi buni minus ko'paytirib chiqamiz. Minusga ko'paytiradigan bo'lsam tepadan yozib qoling, minus ko'paytiradigan bo'lsam nima bo'ladi? 6 yoki bo'lmasa minus 6 ko'paytiraylik. Minus 6 ko'paytiradigan bo'lsam mana 36 x kvadrat plus 52, to'g'rimi? Ha. 6 ko'paytiradigan bo'lsam 27'ni. Necha bo'ladi hisoblasam? 27'ni 6 ko'paytiradigan bo'lsam? 164. 164. 162. Bir yuz 62 bo'ladi. Burada mı Bundan çıktı? teng bo'ladi. Niye altıyı Katta edi 0 dan ha. kopya Katta edi 0 dan ha. tırabmış? Kichik bo'lib qoladi 0 dan. Minusga ko'paytirib chiqdim-ku. Endi buni nima qilaman? Ko'paytiruvchiga ajratib chiqaman. Nimaga teng bo'ladi mana? 6 x ni nimasi? Kvadrati plus 6 karra 9 bo'ladi mana. 6 2 bo'ladi mana, 2 ko'paytiruv 6x54 bo'ldimi? Necha ko'paytiradigan bo'lsa 54 bo'ladi? Xullas, bitta zo'r ish qilamiz. Menga yoqmadi bunisi. 3 deb bo'lamiz, minus 3 ga. Minus 3 ga bo'ladigan bo'lsam 2x kvadrat. Minus bo'ladi nechiga? 9. Mana shu holatda bo'ladi. Endi buni ikkita ko'paytma holatida yozib olsam nimaga teng bo'ladi? Yani ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsam. Mana buni 2x yozib olaman, i vot bu yerda x yozib olaman. Qarama qarshisi 9 degani nima degani? Uç karoluş mesela. Hı. 3 kare 3. Tek ben bunu aldığını plüsleyemiz. Bunu aldığını minüsleyemiz. Şunu da kuyuda geçen aslında böyle. Yani 2x minus 3. X plus 3 olup kalalım mı? Küçük bölüşleri neticeden 0'da. No. Sınavdaki. O'zi 30-inchi misol shunaqami deyli, xato yozib qo'yganmiz. Endi bunimiz 0 dan kichkina bo'lishi kerak. Hı. 0 dan kichkina bo'lishi mana 0 qiladigan qiymatini topamiz. 0 qiladigan qiymati nechiga teng? Bir yarım.
bir yarimga tengi, mana buniki minus uch, ya'ni minus uch vot 1,5. Chiza oladigan bo'lsak, noldan kichkina qiladigan qiymati, tak hozir man bunga 100 x ga 100 degan qiymat qo'yadigan bo'lsam nima chiqadi? Musbat chiqadimi? Musbat, manfiy, musbat bo'ladi. Tak endi bizda noldan kichkina, ya'ni manfiy joyi nechidan nechigacha bo'lib qoladi? Minus uchdan bir yarimgacha bo'lib qoladi. Minus uchdan bir yarimgacha bo'lsa, minus 7'den katta. Benim çıkarttadır hata git konuluk. Üçlü kopya etrafı çıktı. Ben bıttı. X kvadrat, x kvadrat. İyi, ben 3 kopya etrafı yapacağım. 9 bu kitabı. Kaysi joyi? İkinci kator maçta hata okumuz evi. Qarang, mana bu uchga teng chiqdi, uchga teng bo'ldi. Endi uchga ko'paytirib chiqamiz. Bizda x kvadrat bor, x kvadratni uchga ko'paytiradigan bo'lsam 3x kvadrat bo'ladi. X larni hisoblaymiz, x larni hisoblaydigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Minus x bo'ladi. Minus x ga teng bo'ladimi? Sim. Minus x'ni uchga ko'paytiradigan bo'lsam minus 3x bo'ladimi? Birga ikkini qo'shib to'rtni ham qo'shadigan bo'lsam 7 ga teng, 7 ga teng bo'ladi. 7 ga 3 ni ko'paytiradigan bo'lsak 21 bo'ladi. Tak endi minus 9 x kvadrat minus 6 x minus 1 bo'ladi. Tak teng ichidan katta minus 7'den. 27. Kes kvadrat. Minus 9 x. 9 kes. Bölüşte 20. 27. Ne oldu? Katta nolda. Minus 2'ye, minus 3'ye bölüp çıktı. Minus 3'ye bölüp degen bu zaman. Tak, minus 6 x kvadrat bo'ldi. Minus 3'ye bölüp degen bu zaman. 3 x minus 3'ye bölüp degen bu zaman. Minus 9. Tak, kattaydı. Küçük ne bu? Allah. Nima o'shan minus 3 ga bo'ldik. Minus o'ziga bo'lsagim bo'lardi-ku. Ben oldidagi koeffitsiyentini ham kichkina qilmoqchimanda. Ben kubo ochayotganda ham xato qilmadim, adashmasam kubo ochayotganda mana ikkalasini yig'indisi bo'ladi. Minus plus de minus bo'lib ketadi, o'sha joyga ahamiyat qilmabsiz. Rasvo bo'ldi. Shuni yozish kerak edi, man yozmadimda правильно ishlab ketuvdim, xato chiqdi. Ikkalasini, ya'ni birinchi sonni kvadratiga formulada mana x plus bir nimasi kvadrati plusda minus bo'ladi, ikkalasini ko'paytmasimidi? X plus bir ko'paytiruv nima bo'ladi? 2 minus x bo'ladi. Ikkilamchi. Bitta minus xato qildik, hammasi xato chiqdi. 3x plus bir nimasi kvadrati. Kvadrat.
katta bo'lishi kerak nechidan minus bu alohida bo'ladi mana bu. Ikki minus x'ni nimasi bo'ladi kvadrati tak minus 3x plus bir nimasi Kvadrat. kvadrati minus 7'den. Tak ben minus 3'ge teyim. 3'ge teyim bo'ldi. Bu boyunca muamma yok. Tak bir yok ben. Yazıp çıkarmaz. X kvadrat plus 2. X plus 1 bo'ladi. Tak ben bir. Bitti bitti yazıp çıkardığımız şey. Minus 2 x. Tak plus x Minus. kvadrat. Minus 2. Tak plus x bo'ladi. Plus 4 minus tor x plus x kvadrat minus 9x kvadrat minus 6x minus 1 bo'ladi. Kichkina bo'lishi kerak minus 7'den. Tepadan yozib chiqamiz. Uch ko'p qo'yib turib qovushini hisoblab chiqadigan bo'lsak mana bu bu 3 x kvadrat tak mana bu ikkalasiga vaqt tilaymiz minus 3 x bo'ladi mana bu ikkalasi Minus 3x. minus 3 x 1 minus 2 tak 5 3 bo'ladimi bu ham plus 3 bo'ladi. Yani 3'ü ko'paytiradigan bo'lsak necha bo'ladi? 9 bo'ladi. Tak mana bu ham 9 bo'ladi, bu ham 9 bo'ladi mana. 3'ü ko'paytirib chiqdim. Endi minus 9x kvadrat minus 6x minus 1. Katta bo'lishi kerak nechidan? Minus 7'den. Minus 9x kvadrat bilan plus 9x kvadrat nima qiladi? Qisqarib ketadi. Tak bu minus 9x minus 6x ikkalasini hisoblasam minus 15x bo'ladimi? 9 minus 1 8'ga teng. 8'ga 7'ni qo'shadigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Ya 15'ga teng bo'ladi. Endi yani minus 15'ga bo'lamiz. Minus 15'ga bo'ladigan bo'lsak 2 kichkina bo'lishi kerak nechidan? 1'dan. Savol yo'q. yok. Shunda mana tengsizlikni qanoatlantiradigan yechimimiz minus 3x'den nechigacha? 1'gacha bo'ladi. Tushundingiz? Keyingisi tengsizliklar sistemasini yeching deyapti. Buni qanday ishlaymiz? Mana birinchisini ishlab olamiz. Birinchisi nimaga teng bo'ladi? X katta yoki teng bir bo'ladimi? Demak x'imiz birdan katta bo'lishi kerak ekan. Keyingisida x'imiz kichik bo'lishi kerak nechidan? 6'dan. Bo'l birdan katta, 6'dan kichkina. Qaysi oraliq bo'ladi mana? Birdan katta bo'lishi kerak ekan, 6'dan kichkina bo'lishi kerak ekan. Shu umumlashgan javobi x'imiz birdan 6'gacha bo'ladi. Tushuntira oldimi? Tengiz misol uchun mana 35-chi misolimiz. Birinchi tengsizlikni ishlab qo'yadigan bo'lsak, x'imiz katta bo'lishi kerak nechidan? 3'ten. 3'danmi? 3'dan katta bo'lishi kerak. Keyingisi mana x'imiz katta yoki teng bo'lishi kerak nechidan? 3'ten. 3'dan. Shunda ikkalasini ham qanoatlantiradigan yechimi necha bo'ladi? Birinchi 3'ten savolim. minus çeksizlik geçe. Ha, 3'dan cheksizlikgacha bo'ladi.
3 kirmaydi bu yerda 3 kiradigan bo'lsa mana buni qanoatlantirmayapti-da. Shuning uchun 3 kirgizmaymiz. Tushuntira oldimmi? Ha, lekin bunisiga kiradi-ku 3. Ha, ikkalasini ham umumlashgan javob qaysi biri bo'ladi? Ha, Umumlashgan kiradi. javobini olishimiz kerak edi, chunki bu sistema-ku. Umumlashgan javob 3dan cheksizlikkacha. Misol uchun 3 kiradi desa, man rozi emasdi. Rozi emas. Man 3 kiradi deydigan bo'lsa, ham rozi ham rozi emas. Ikkalasini ham umumlashgan javobi nima bo'ladi? 3 kirmaydi deyish kerak. Misol uchun mana 40-chi misol ishlab qo'yadigan bo'lsak, 40-chi misolda nima bo'ladi? Cx plus 6 buni ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak 4x plus 2 bo'ladi. x'imiz nechidan bo'lishi kerak bo'ladi? To'g'rimi? Ha, doğru. Bundan katta yoki teng bo'lishi kerak. Qoslarni ochib chiqamiz. 3x plus 3 plus 12x minus 15 15 katta bo'lishi kerak. 8x minus 4 minus bo'ladi. 4 Tak plus minus 2. 2. Hisoblab chiqamiz buni. 5x bo'ladimi? Ha. Sonlarni hisoblasam-chi? Minus 2 bo'ladi. Tak 15'dan 2'ni olib tashlasam 13. 13'dan 3'ni olib tashlaydigan bo'lsam 10 bo'ladi. X'imiz katta bo'lishi kerak nechidan? 2'dan. 2'dan katta bo'lishi kerak. 4'dan ham katta bo'lishi kerak. Ikkalasini ham qanoatlantiradigan yechimi nima bo'ladi? Mana. İkiden tatlı İki bulalım. sistemi chizib olaman. İkita. Bittasida mana. 2'dan nima bo'lsin deyapti? Katta bo'lsin deyapti. İkincisi nima deyapti? To'rdan katta bo'lsin deyapti. İkkalasini ham birlashgan joyi qayer? Shunda javob nima bo'ladi? X tegishli Doğrudan çeksizlik. to'rdan to'r ham kiradi bu yerda mana. To'rdan nechigacha cheksizlikkacha. Tushuntira oldimi? Ha. Keyingisi mana 45-chi misolni qanday ishlaymiz? Buni hammasini 10 ga ko'paytiradigan bo'lsam, maxrajlar yo'qolib ketadi. Bunga 2tadan, bunga 1tadan, bunga 2tadan, bunga 1tadan. Hisoblaydigan bo'lsam, nechiga teng bo'ladi? 6 plus 3x minus 1. Tak 2 ko'paytiradigan Doğru. bo'lsak, 4 minus 2x minus 3 Üç. bo'ladi. Bu tomonga o'tamiz. 5x tak 5 bo'ladi. Minus 5 ga bir qo'shadigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Minus 4mi? Tak x'imiz teng minus 0,8 bo'ladi. Tak keyingisini ishlab qo'yamiz. Keyingisini 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak 2tadan 3tadan 6tadan bo'ladimi? 6 katta yoki teng 2x minus 2 plus 3x plus 3mi? Ne plus 9. Plus 9 bo'ladi. Bitta tomonga o'tadigan bo'lsam 8 bo'ladi. Minus 1 bo'ladimi? Hı. Minus 1 bo'ladi. Tak 5x bo'ladi. X'imiz minus 0,2 bo'ladimi? Hı. Endi mana chizib olamiz. Minus 0,2 keladimi oldin yoki minus 0,2
8 mi? 0,8 chap tarafda bo'ladi. Birinchi qaysi bilan yozaman? Manbotga. 0,8. Nol butun sakkizni minusligini, nol butun ikkini keyin yozaman. Bu ikkalasi ham kiradi mana. Tak birinchi set otdiki, nol butun sakkizdan nima bo'lsa unda otdi? Katta bo'lsin deyapti. Katta bo'lsa unda otdi. Nol butun ikkidan nima bo'lsa unda otdi? Kichkina bo'lsa unda otdimi? Ikkalasini ham qanoatlantiradigan yechimi 0,8'dan 0,2'ye bo'ladi. x tegishli bu Ular ham ikkalasi ham kiradi. kiryapti, ikkalasi ham kiryapti. Minus 0,8 edi bizda, minus 4 taqsim 5 midi, nechagacha? 1 taqsim 5gacha. 5 kecha. Minus Soru yo'q. bo'ladi bir tane. Yo'q. Minus bo'ladi ikkalasi. Keyingisi qo'sh tengsizlik. Qo'sh tengsizlikni qanday ushlaymiz desa, misol uchun mana qo'sh tengsizlik. Qo'sh tengsizlikda ikkalasi ikki tomoniga ham, ya'ni bir xil sonni ko'paytirishim yoki bo'lishim yoki qo'shishim yoki ayirishim mumkin ekan. Bu qo'sh tengsizligimiz ishlash uchun birinchi mana x ni oldini faqat x ni o'zini o'ziga keltira olishim kerak. Maqsad shu. X ni o'zini keltira olishim kerak. O'shandagina javobimiz kelib chiqadi. X o'zini qoldirish uchun birinchi nechini yo'qotib olishimiz kerak? 7 ni yo'qotib olishimiz kerak. 7 ni yo'qotish uchun tengsizlikni, ya'ni qo'sh tengsizligimizni ikki tomoniga ham nima qilishim kerak? 7 ni ayirib tashlashim kerak. Mana 7 minus ayirib tashlayman, minus 7 bo'ladi. 3dan 7 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Minus 4 mi? Minus 4 katta. Bundan 7 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam 2x o'zi qoladi. 11'dan 7'ni ayirib tashlaydigan bo'lsam necha bo'ladi? 4 bo'ladimi? Endi 2 manga anaqa xalaqit qilyapti. 2'ni ham yo'qotishni nima qilaman? 2'ga bo'lib chiqaman. 2'ga bo'ladigan bo'lsam minus 2. 2'ga bo'ladigan bo'lsam x'ni o'zi. Va 2'ga bo'ladigan bo'lsam necha kelib chiqadi? 2. 2'ni o'zi kelib chiqadi. Shunda bizda umumlashgan javobimiz x tegishli bo'ladi. Minus 2'dan, ya'ni minus 2'ga kirmayapti. Plus 2'gacha bo'ladi. 2 kiradi bu yerda. Tushuntira oldimmi? Qiyin emasmi? Yo'q. Tushunmay qolgan joyingizni yetib. Tushundingizmi? Ha, hammasini tushundim. Keyingisi mana misol uchun 50-chi misolni qanday ishlaymiz desa, 50-chi misolda qos ichini ochib chiqamiz. Qos ichini ochib chiqadigan bo'lsa mana 2x plus necha bo'ladi? 14 mi? Minus 4 plus x bo'ladi. Plus ilk. Endi buni hisoblab qo'yamiz. Hisoblab chiqadigan bo'lsak nechaga teng bo'ladi? 3x plus 10. 3x plus 10 bo'ladi. 12 bo'ladi. Yo'q, yo'q, 3'ga teng bo'ladi. Shunaqa. Mashg'ulotda qoldi. Endi buni ham nima qilsak bo'ladi desa, 10 yoqmayapti menga. 10 yo'q, yoqmayotgan bo'lsa nima qilishim kerak? Birinchi 10'ni ayirib chiqaman. Minus 10. 3'ten 10'ni ayirib tashlaydigan bo'lsam necha bo'ladi? Minus 7 Yetti. bo'ladi. 10'ni ayirib tashlaydigan bo'lsam 3x'ni o'zi keldi. Tak. Doğru. 10'ni ayırıp taşıyacağım olsam neçi bo'ladı? 2. 2 mi?
endi nima yoqmayapti menga? 3 yoqmayapti. 3 yo'qotishni nima qilaman? 3ga bo'lib chiqaman hammasini. 3ga bo'lib chiqqan nechi bo'ladi? Minus 7 taqsim 3. Tak, kichkina bo'ladi. X. Tak, X'ten katta bo'ladi. Nechi? 2 taqsim 3. Shunda umumlashgan javobi X tegishli. Minus 7. Tak, bu kirmaydi. Mana oddiy qolsa bo'ladi. Minus 7 taqsim 3'ten nechigacha bo'ladi? 2 2 taksim. taqsim 3'gacha. 2 taqsim 3'imiz kiradi. Savol yo'q? Yok. Bu bo'yicha. Tak, mana bu yerda keyingi misolni qanday ochgan bo'lsa, keyingi misolda ham xuddi shunaqa, ya'ni qovus ochib chiqamiz. Qovus ochib chiqadigan bo'lsam, nimaga teng bo'ladi? Tak, qovus ochib chiqadigan bo'lsam, mana x kvadrat plus 5 x plus 6 bo'ladi bu tomon. Katta teng x kvadrat plus 4 x plus 6 bo'ladi. Tak, mana buni ham ishlab oladigan bo'lsam, x kvadrat plus 9 x. Tak, necha bo'ladi? Plus 20. Plus 20. Hammasi x kvadratli bor. Ya'ni yo'qolib ketadi. 5x plus 6, 4x plus 6, 9x plus 20. Bo'pti, qanday ishlanadi? 2 ikkita qilib tengsizlik qolamizda, keyin sistema qolib ikkalasini javobini birlashtirib chiqamiz. Misol uchun mana 5x plus 6'miz nima bo'lishi kerak? Katta yoki teng bo'lishi kerak? 4x plus 6'dan. Tak, bu yerda x'ni topa oladigan bo'lsam, x yoki teng bo'ladi nechidan? Noldan. 0'dan. Keyingi holatda to'g'ri x plus 6'mizni kichik yoki teng deyman, 9x plus 20'dan. Shunda mana minus 5x. Tak, bu tomonga o'tadigan bo'lsam, minus 14'mi? Oddiy 14. 14 o'zi bo'ladi. X'imiz Ishorasi o'zgaradi. Qara, ishorasini o'zgartirib yubordik-ku, minus bo'lmaydimi? minus bo'ldi-ku. Minus 2 butun 8 bo'ldi Ana ki. bu yo'qolib ketdingmi? Ya, 14 oldi plusu. İki butun sakkizden katta nol butun noldan mı bo'lish kerak ekan, kichkina bo'lish kerak ekan ha? Bo'l. Shuni mana umumlashgan javobi x tegishli 14 tak minus 14 taqsim 5'ten nechigacha bo'ladi? 0'gacha bo'ladi. Tushuntira oldim ha? Endi mana 60 modul ham qatnashtiribdi. Modul degani doim musbat degani, ya'ni modul qiymatimizdan doim bizda nima qiymat chiqadi? Musbat qiymat kelib chiqadi. Misol uchun minus 5'ten modul ostida ne chiqadi? 5 chiqadi. Tak, plus 5'ten ham nima chiqadi? 5 chiqadi. Ya'ni modulimiz musbatga aylantirib yuboradi. Shu narsani bilib olishimiz kerak. Bo'pti, mana umumiy modulimiz bormi deb tasavvur qiladigan bo'lsak, birinchi mana buni qiymati nechiga teng bo'ladi? 5 minus 4'imiz 1'ga. 1'ga tengi. Shunda mana 6 minus 1 bo'lib qoladi. Plus bundan ne chiqadi? Minus 3 bo'ladi. Minus 3'dan modulda nima chiqadi? Plus 3 bo'ladi. 3 3 ko'paytiradigan bo'lsam, necha bo'lib ketadi? 9 bo'lib ketadi.
Endi 6 minus baramas 5 ga teng, 5 ga 9 qo'shadigan bo'lsam, tepasi 14. nechiga teng bo'libdi? 14 ga teng chiqyapti. Endi past ishlab chiqamiz, past hisoblab chiqadigan bo'lsak, mana buni qiymati nechiga teng? 2 bo'ladi. 2 2 ni ko'paytiradigan bo'lsak, 4. 4 ga 4 qo'shadigan bo'lsam, 8 bo'ladi. Mana masjidgacha bo'lgan qiymatimiz 8 ga teng chiqdi. Endi 4 minus 3imiz 4 minus 7'miz 3'ge teng. 3 15 ko'paytiradigan bo'lsam ne çıkadı? 15 mi? 11. 3'ge 5 ko'paytiradigan bo'lsam 15. 8 minus 15'imiz ne çıkadı? Minus 7 mi? 14 minus 7'ye bo'ladigan bo'lsam Minus 2. minus 2 çıkadı. Agar x'imiz 0 2'den katta bo'lsa x minus 2'ni soddalashtiring degan. X 2'den katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni misol uchun 3 degan qiymat bo'lsa, 3'ten 2 narxlashtirgan bo'lsam nechi chiqadi? Musbat qiymat chiqadi. Modulimiz musbat degani musbatni shundoq qisqartirishsa. Misol uchun A modul ostida bu. Agar a'yimiz 0'dan katta yoki teng bo'ladigan bo'lsa, nima chiqadi bizdan? A 0 chiqadi modul ostida. Agar a'ni modul ostida a'yimiz a 0'dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, nima chiqadi bizdan? Minus chiqadi. Tushuntiramizmi? Ya'ni oldingi minus bo'ladigan bo'lsa, musbatga aylanib ketadi shunda. Bo'pti 2 dan katta bo'lganligi uchun 2 dan katta bo'lsa qo'yib yuboradigan bo'lsa, mana chiqadi bizda musbat son chiqib chiqadi. Musbat son bo'ladigan bo'lsa x minus 2 deb chiqaveradi. Tushuntirdimmi? Keyingi istimani 62 misolda nima bo'ladi? 5 dan kichkina dedi, 5 dan kichkina misol minus 4 bo'ladigan bo'lsa, 4 o'zi bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi? Manfiy son chiqadi. Manfiy son degani oldingi minus qo'yib chiqqan, ya'ni minus 2 plus 5 bo'ladi. Misol uchun 65 deb topdikki, x teng bo'lsa 8, minus 1'dan 8'gacha bo'lsa quyidagi ifodani soddalashtiring deb degan. Birinchisi manfiy bo'ladi, musbat bo'ladi. 8'dan minus 1'gacha bo'lsa manfiy Musbat bo'ladi, bo'ladi. manfiy bo'ladi. Musbat Nima emasmi? bo'lsa qo'ying, mana shu oraliqda. Ha, manfiy bo'ladi. Manfiy bo'ladi. Ikkinchisi minus 1'dan 8'gacha degan qiymat manfiy qilgan bo'lsa. Nima chiqadi bu? Musbat chiqadi. Mana bu yerda ham musbat chiqadimi? Musbat chiqadigan bo'lsa nima qilamiz? Qos shunda tashlab ketamiz. Qos zotdan modulni shunda tashlab ketamiz. Modul tashlab ketadigan bo'lsa x plus 3 bo'ladi. Keyinchisida modul oldiga minus qo'yadigan bo'lsam, oldidagi minus bilan nimaga aylanib ketadi? Plus bo'lib ketadi. Shunda mana x minus 9 o'zgacha chiqadi. Keyinchisida mana musbat bo'ladigan qos modulni shunda tashlab ketamiz. X plus 1 bo'ladi. Hisoblab chiqamiz yana. X dan qo'shadigan bo'lsam 3 2 3 ga minus 9 narxi tashlaydigan bo'lsam nechi bo'ladi? Minus 6 bo'ladi. Minus 6 ga 1 qo'shadigan bo'lsam minus 5 kelib chiqadi. Shunda qilamiz 3 2 minus 5 bo'ladi. Tushundikmi? Keyingisi mana 70. Agar quyidagicha bo'lsa, nima soddalashtiring degan. Tek manfiy ifodamiz nima bo'ladi? Manfiy musbatmi? Musbat bo'ladi. E, manfiy bo'ladi. Manfiy bo'ladi. Tushuntira oldimi? Ya'ni man bor oraliqdagi minus 2'dan 2'gacha bo'lgan oraliqdagi lyubой sonni qo'yadigan bo'lsak, nima chiqishi kerak bizda? Manfiy chiqadi bu yerda. Musbat chiqadigan bo'lsa hisoblab tashlaymiz. Endi keyingisi nima bo'ladi bu yoq? X plus 3'imiz. Minus 2'den 2'gacha bo'lgan oraliqdagi sonlarni qo'yadigan bo'lsak. Musbat. Musbat chiqadi. Endi manfiy chiqsa nima qilardik? Oldiga minus qo'yib ochib chiqamiz. Minus x kvadrat plus 4 plus x plus 3 bo'ladi. Buni yozib chiqadigan bo'lsak minus x kvadrat plus x plus 7 bo'ladi. Yetmish birinchi misolda Bo'lmadi. tinglaman. Nima deysiz? Yetish bo'lmadi. Javob o'sha ko'rinishda Ha, qoladi. mana shuni o'zi soddalashtiring opchiqib. 71 misolda modul ostida x'imiz 7 ga teng bo'ladigan bo'lsa x'ni toping dedi. X'ga nechi nechi qiymat oladigan bo'lsam 7 ga teng bo'ladi. Plus minus 7. Plus minus 7. Topa to'g'ri. Ikkinchisidachi? Plus minus 4. Plus minus 4 ma'nosi. 73-tachi? Bu yerda bir marta minus 5 ga bir marta 5 ga tenglashtiramiz. Shunda mana x plus 1'imiz teng deyman 5 ga. 2x plus 1'imiz teng deyman minus 5 ga. Hisoblab chiqadigan bo'lsam x'imiz birinchi holatda nechiga teng bo'ladi? 2 ga. 2 ga. Ikkinchi holatda 3 ga. Minus 3 ga. minus 3 ga teng bo'ladi. Shunda tenglamamiz yechimi 2 bilan minus 3. Mana bu yerda 75'ti. 4 minus 2x'imizni teng deyman 8 ga. 4 minus 2x'imni teng deyman nechiga? Minus 8 ga. Hisoblab chiqadigan bo'lsak nechiga teng bo'ladi? Minus 2 ya. Minus 2 ga.
Bu 2 yetim bo'ladi. Minus 2 mi? Minus 4 mu? Ha, minus 2 gene. Yo, 2 bo'ladi bunisi. Bu neçe? 2. Altı bo'ladi. Hı, 6 gideyim buraya. Minus 2 bile 6 diyen geçim gibi çıkardım. Misal için 80 diyen bir şey koyayım. 80 için misal ne lanze? Modülünü. Bu ne plus minus kolamız mı? Bitti plus ligi bitti minus ligi ne? Yok da. Karim, bu bitiş kolamız. Mahmut'tan. Niçin apçı kosayı bölelim? Uç. Üçünü apçı kosan Altı bölelim. ne? Altı ne yapacak bu arada? Altını apçı kosan bölelim. Mahmut tenç. İki. İkini apçı kaldı ama modül astıda. 2x ne oldu? Pilsper. Bölü süper oldu. Teng diyeyim ben. Bu da altını apçı kaldı. X bir yüz üç. Şuna ben bu bilmiyimize. E asansörle iki tamamlayan kvadrat koşarış. Kvadrat koşarı diyen bu sen. Nume geteyim böyle. Tor. Tek tor x kvadrat. Plus tor x. Plus bir boladı mı? Ya ki de ben baş değil. Turgen halat diyen aşırı olsam bolarken. Ben bir kopya itiramen ki. 16 x kvadrat. Plus 8. 16 16. x. Plus tor boladı mı? Plus dolu. Değil mi? Ne için böyle? 36 x kvadrat. Plus ne için böyle? On sekiz köpeydir oldu. Altı kare sekiz, 48. Bir yüz sekiz böyle. Bir yüz sekiz iki köpeydir adıgımız. 216 böyle mi? 216 x plus 18'in kvadratı. Bakalım. En için. O zaman en katı hata maşı bölüyordu. Bunu kuşlaması da gerekiyordu. 6x plus 18 kvadratı minus tor x plus 2'nin nasıl kalış gerek kvadratı. Tengi iş gerek ne çıkın 0'ya. Hesaplayıp çıkartıken bu sen ne çıkın böyle? 2 kız. Bir madde ayırmasını yazı öyle diyen bu sen ne çıkın böyle? 16 mı? Yığındısı. 12 kız. Plus 120 böyle. Tengi 0. Kaçan 0 geteyim böyle? 8 geteyim bu geldi. X 2 geteyim bu geldi. Neçige? 2'ge. 2 bölen 8 ola digen bu sek. Neçige bölen teyim bu geldi. Hakikaten şuna kalın. Tekşer kuramız misal için. 2 ola digen bu sen. Neçige bölen ben 8 10 geteyim bu geldi. 2 ola digen bu sen. 12. Yigirme bu. E minus 2 diyenimiz var. 2 yanan. 2 ona diyenmesek neçe gideyim böyle de? Minus 8. Minus 6 mı? Tek bir anı neçe gideyim böyle de? Minus 12 böyle de. Hesaplay diyenmesek. 6 böyle de. Modülden barbar ikkalesken ne çıkardı? Plus 6 kep çıkardı. Keyingisi ne yani sorucu? 8 ne yani? Kolluydu gelmesi. 8'e minus 8 bölerken. Minus 8 o zaman cevabı ne kadar ki çıkardı.
Savol yo'q-a bu bo'yicha. Yok. Demak, xulosa nima bo'ladi? Modul keladigan bo'lsa, ya'ni ikkala iki tomon ham iki tomonda ham modul qatnashgan bo'lsa nima qilar ekanmiz? Bitta tarafga o'tkazib olib, nolga tenglaymiz. Kvadratga oshirib bitta tomonga otib olamiz. Shunda mana. Nima bo'lyapti? 4 minus 2x kvadrati minus x minus 2 ni nimasi kvadrati teng deymiz nimaga? 0 ga. Ayirmasi holatda yoza oladigan bo'lsam nima bo'ladi? 6 minus 3x bo'ladimi? Yig'indisini Bu hisoblaydigan bo'lsam. bunu qayerdan olib keldik? Bunaqa son yo'q-ku. Mana 4 minus 2x ayirib tashlaydigan bo'lsam minus 2x plus 2 bo'ladimi? Ha. Kengashda yig'indisi mana 4 minus 2x plus 2x minus 2 bo'ladimi? Ha. Teng 0 ga hisoblaymiz. Nechiga teng bo'ladi? 6 minus 3x bo'ladimi? Kengashda mana 2 minus x bo'ladi. Teng deyman 0 ga. Bu yerdan 0 ga teng bo'ladigan qiymatlarini topadigan bo'lsam x teng bo'lishi kerak nechiga? 2 İki. ga. Keyingi holatda ham 2 ga teng bo'lishi kerak. Bo'l. O'z mantiqdan 2 ni chiqarib oladigan bo'lsam nima bo'ladi? 2 tak modul ostida 2 minus x İkimiz. bo'ladi-ku. İkimiz. Tak bu tomoni ham x minus 2 bo'ladi. Modulni mana bunaqa narsa teng. Misol uchun 2 minus x'imiz modulda teng bo'ladi x minus 2'ga. Farqi yo'qda modulda. Chunki ikkalasi ham musbatga aylantira oladi-ku modul. Ha. Tak 81. misoldan tak 90. misolgacha tengsizlikni yechinda otdi ekan. 2 minus ildiz ostida 5 ko'paytiruvchi 0 dan nima bo'lishi kerak ekan bu yerda? Kichik bo'lishi kerak. Kichik bo'lishi kerak. Birinchi bu yerda qoladigan qiymatimiz mana bu manfiymi musbatmi? Shuni aniqlashtirib olishimiz kerak. Manfiya bu, ya'ni 2 minus ildiz ostida 5imiz manfiy. Savol yo'q bu bo'yicha? Yok. Tak manfiy bo'lganligi uchun bizdan 0 dan kichkina bo'libdi. 0 dan kichkina bo'lishi uchun ma'lum sonimiz nima bo'lishi kerak? Musbat bo'lishi kerakmi? Yani 0 dan katta bo'lishi kerakmi? Ha. Shunda mana 3x minus 12 ni 0 dan nima deyman? Katta deb olaman. Shunda mana x'imiz katta bo'lishi kerak nechidan? Turdan. 4'dan. X tegishli 4'dan x'likkacha. Kelishdik. Keyingisi mana 85. misolimizda nima qilamiz buni? 8 Tengimiz minus nol bo'ladi. 0 dan kichkina bo'lishi kerak. Mana musbat son. 3 musbat son. 0 dan kichkina bo'lish uchun bu nima bo'lishi kerak? Manfiy bo'lishi kerak, ya'ni 8 minus 2x'imiz kichik bo'lishi kerak nechidan? 0 dan. Nol. Shunda mana x'imiz katta bo'lishi kerak Nol. nechidan? 4'dan. Yo, Shunda. nol bitta 25 bo'lmaydimi? Yo'g'e. Bo'ldi. To'rtdan chekishlikkacha bo'ladi. Yani 90. misolimizda aytilyaptiki, tak quyidagi tengsizligimizga yetishimiz kerak. Qanday ishlaymiz desa, mana 5 minus 6x'imiz taqsim 3x minus 4'imiz. 2 ni bu tomonga nima qilib otaman? Plus qilib otaman. Plus 2 kichik yoki teng bo'ladi nechidan? 0'dan.
buni necha ko'paytiraman? Ikkiga ko'paytirib tepasidagi suratiga qo'shib chiqaman. Necha bo'ladi shunda desam, mana 5 minus 6 x ikkiga ko'paytiradigan bo'lsam 6 x minus 8 bo'ladi. Taqsim 3 x minus 4. Kichik yoki teng nechidan? Nolla. Hisoblab chiqadigan bo'lsam bu yerda nimaga teng bo'ladi? Mana ikkalasi yo'qolib ketadi. 5 minus 8imiz nechiga teng? Minus 3 mi? Minus 3. 3x minus 4. Shunimiz 0'dan katta yok, 0'dan küçük yok ki teng bo'lishi kerak ekan. Bunun için nima bo'lishi kerak bizda? 3x minus 4'imiz 0'dan kichkina bo'lishi uchun 0'dan katta bo'lishi kerak. 0'ga teng degan qiymatni olmaymiz. Nimaga? Chunki maxrajimiz 0'ga teng bo'lishi mumkin emas. Bu yerdan x'ni topadigan bo'lsam x teng bo'ladi nechiga? X katta bo'lishi kerak To'rt nechidan? taqsim 4 to'rt taqsim taqsim 3'den uchdan katta bo'lishi kerak. Shunda javobimiz nima bo'ladi? 4 taqsim 3'den plus x'likcha 3'likkacha. Keyingisi, misol uchun tengsizlikni eng kichik natural yechimini toping dedi. Bu qos ochib chiqamiz. Qos ochib chiqadigan bo'lsak, mana 3x minus 3 plus 2x minus 18 katta bo'lishi kerak nechidan? 0'dan. Hisoblaymiz mana 5x minus 21 katta bo'lishi kerak nechidan? 5'dan. Bu yerda mana x katta bo'lishi kerak nechidan? 21 taqsim 5'dan. Yoki 4,2 bo'ladimi? 4,2'dan katta. Eng kichik natural yechimini topgin. Misol son o'qib bo'ladigan bo'lsa 4,2'dan katta. Eng kichik natural yechimini nechiga teng bo'ladi? 5 mi? 5 ga teng. Chunki 4,2'dan katta natural son eng yaqini 5 ga teng. Javobimiz necha ekan? 4,3 bo'lishi ham mumkin-ku. Natural son emas-u. Misol uchun 95. Misolimizda ishlab chiqadigan bo'lsak, bu nimaga teng bo'ladi? Qo'shib yopilmagan ekan. Hisoblab chiqamiz mana x kvadrat minus 6x plus necha bo'ladi? 9 minus x kvadrat plus necha bo'ladi? 16 bo'ladi bunimiz. Minus 3x tak minus 36 kichik Minus. 16'dan. Ham ikkalasiga baxt tilaymiz. Tak, ham ikkalasi nechiga teng bo'ladi? Minus 9x mi? Minus 9x. Tak, 16 bilan 16 ketyapti. 36 minus bu nechiga teng bo'ladi? Minus 27'ye Minus gel. 27 mi? Kichik bo'lishi kerak nechidan? 0'dan. X topadigan bo'lsam x katta bo'lishi kerak nechidan? 3'dan. Minus 3'dan. Tengsizlikni eng kichik butun yechimini toping. Minus 2. Minus 2 bo'ladi. Sistemaligini ham yechib qo'yaylik. Sistema 98'da tengsizlikni sistemasini butun yechimlari yig'indisini topgin degan. Birinchisini hisoblab qo'yadigan bo'lsam nimaga teng bo'ladi? 5x bo'ladi. Tak, bu yog'i 5 bo'ladi, 15 bo'ladi. 15 ga 5 ga bo'ladigan bo'lsak x kichik yoki teng bo'lishi kerak nechidan? 3'danmi? Keyingisida 4x bo'ladi, 8
plus 8 0 bo'lib ketadi. X katta teng bo'lishi kerak nechidan? 0 dan. Demak, 3 dan 0 gacha tengsizlikni sistemasi butun yechimlari yig'indisini topganda. Hozir x tegishli nechidan nechigacha bo'ladi? 0 dan 3 3 gacha degan qiymat kelib chiqadi. Butun yechimlari yig'indisi desa, butun yechimlari 0, 1, 2, 3 bo'ladi. Bularni yig'indisi nechiga teng? 6 ga teng. 6'ya. Keyingisi mana 100-chi misolimizni ishlab qo'yadigan bo'lsak, 100-chi misolimizda nima bo'ladi? Qo'sh tengsizlikni butun yechimlari yig'indisini topinglar degan. Buni hisoblashimiz uchun birinchi holatda nima qilamiz? 7 ni ayirib tashlaymiz. 7 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Sistema klassik osonroq bo'lmaydimi? Yo'q. Minus 10 bo'ladi. Tak, minus 2 yiqit. To'g'ri. 7 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam to'g'ri bo'ladimi? Endi qaraymiz. Bu yerda minus 2 bo'lib qoldi-ku. Minus 2 bo'lganligi uchun nechiga ko'paytiraman? Men nechiga bo'laman? Minus 2 ga bo'laman. Minus 2 ga bo'ladigan bo'lsam nimaga teng bo'lib ketadi? Ishorasi ham alishib ketadi. Tushundinglar? To'r bu tomonga o'tib qoladi. Minus 2 bo'ladigan bo'lsam minus 2 bo'lib qoladimi? Minus to'r minus 2 ga bo'ladigan bo'lsam minus 2 dan nechigacha bo'lar ekan? 5 gacha bo'ladi. Minus 2 dan 5 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi mana minus 2, minus 3, minus 4, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 4, 5. Bir bilan bir ketyapti, ikki bilan ikki ketyapti, uch, to'rt, besh nechiga teng bularni yig'indisi? 12'ye. 12'ye teng. Keyingisi mana 103-chi misolimizda n natural sonning nechta qiymatida quyidagi son 40 dan katta lekin 90 dan kichik bo'ladi deyapti. Ya'ni 5n plus 2 imiz 40 dan necha bo'lsin deyapti? 40 dan katta bo'lsin deyapti, lekin 90 dan kichik bo'lsin deyapti. 2 ni ayirib tashlayman, necha bo'ladi? 5n. 2 ni ayirib tashlasam necha bo'ladi? 88. 2 ni ayirib tashlaydigan bo'lsam 38. 38. Endi 5 ga bo'lamiz. 5 ga bo'ladigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? 7 butun 6 n 17,6 mı? Ha. En natural sonun neşte kıymeti de dağıt. 7,6'dan katta son neydi? 8 mi? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bo'ladi. Bularni sanab chiqadigan bo'lsam nechta qiymat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ta qiymatida nima qilar ekan? Shu oraliqda bo'lar ekan, ya'ni n natural sonning 10 ta qiymatida. Keyingisi mana 110-chi misolni ko'radigan bo'lsak, aytayotdiki, agar quyidagi son bo'ladigan bo'lsa 6a minus 2b ning qiymatini topgin deyapti. Birinchi bunda hisoblab olishimiz kerak bo'lgan narsa 6 ani topamiz. 6a bo'lishi mana buni nechiga ko'paytirishim kerak? 6 ga ko'paytirishim kerak. 6 ga ko'paytiradigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? 6 6a chiga teng nechi bo'ladi? 6 ga ko'paytiradigan bo'lsa 24 mi?
tengsiz 2 ko'paytiramiz. 2 ko'paytiradigan bo'lsam 4 yoki teng nima bo'ladi? 2 b teng 2 ko'paytiradigan bo'lsam 16 bo'ladi. Endi ikkalasini nima qilaman? Artishiman. Artishiydigan bo'lsam nechi bo'ladi? 2 bo'ladi. Ha. 6 minus 2 b yoki teng necha bo'ladi? Ben. 8 mi? Demak javobimiz necha ekan? 2'den 8'gacha ekan qiymatimiz kelib chiqadi. Uzr, adashmadim. Bunaqa bo'lmaydi. Bunu minus 2'yi ko'paytiramiz dedi. Minus 2'yi ko'paytiradigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Minus 16 mı? Kaçını kopyatır yapmış? Tamam. Minus 2 kopya etrafı koşuşum gerek. Minus 16. Dikkat ya bitti. Minus 2. B. Minus 2 kopya etrafı diyemiyorsam. Minus 4 bo'ladi. Endi ikkalasini nima qilaman? Qo'shib chiqaman. Qo'shib chiqadigan bo'lsam necha bo'ladi? Minus 10. Katta bo'lishi kerak. 6 Doğrudan. a minus 2 20'gacha bo'ladi. Shuning javobimiz nima ekan? X tegishli minus 10'dan 20'gacha degan yechim kelib chiqadi. Tushuntira oldimi? Misol uchun bir 13 ham ushlab qo'yadigan bo'lsak, 13 aytilyaptiki, agar shu oraliqda x bo'ladigan bo'lsa, y'ni topgin degan. Qanday ishlaymiz buni? Bu yerda nimani tovlaymiz? X'ni tovlaymiz. X'ni topadigan bo'lsam nimaga teng? X'ni topadigan bo'lsam nimaga teng bo'ladi? 5x teng bo'ladi nimaga? 2y plus 2gami? Eshitamizmi? Ha işte. 5x teng bo'ladi 2y plus 2g. Endi mana bu yerda 5y'ni 5x'ni topadigan bo'lsam nimaga teng bo'ladi? 5 ko'paytirishim kerak. 5 ko'paytiradigan bo'lsam nechiga teng bo'ladi? Minus 10. 5x kichik yoki teng bo'ladi nechidan? 5 ko'paytiradigan bo'lsam 30'dan. 30 bo'ladimi? Demak 5x o'rniga borib qo'yamiz. Mana minus 10 t 2 plus 2 bo'ladi. 30'dan. 30 bo'ladi. 2'ni ayirib tashlaymiz. Kaç Minus tarafta 12 ondan bo'ladi. mı? Farkı iki tomondan. Y 2'ni ayirib tashlaydigan bo'lsa 28 bo'ladi.
2 bo'ladigan bo'lsam, Ay 14 dur. bo'ladimi? Shunda y tegishi fe'l nechidan nechigacha? Minus 6'dan 14'gacha 14'gacha. bo'ladi. Savol yo'q bu bo'yicha? Yok. Keyingisi mana misol uchun 115 degan bo'lsa 115 ham pashta xuddi shunaqa bo'lsa kerakni qiymatlar sohasini topganlar degan. Bu yerda ham xuddi shunaqa ikkisini topa olamiz. To'rt ikkisini topa oladigan bo'lsam nimaga teng bo'ladi? Mana to'rt ikkisi teng bo'ladi 2y plus 3kami? Mana to'rtga keltira olamiz, ya'ni to'rt ikkisi keltira olamiz. Nimaga teng bo'ladi desa? To'rt x bo'ladigan bo'lsa minus to'rtga ko'paytiradigan bo'lsam 12 to'rt x to'rt ko'paytiradigan bo'lsa 20 bo'ladimi? Tak, to'rt x o'rniga olib borib nechini qo'yaman? 2y plus 3ni olib borib qo'yaman. 20dan minus 12gacha bo'ladi. 3ni arpa ishlaydigan bo'lsam nimaga teng bo'lib qoladi bu? Minus 9. Ishlar tashiydigan bo'lsa minus 12 minus 9 nechigacha? Minus 15 15. 2 y 17. 17 bo'ladi. 2 bo'ladigan bo'lsam 2,5. 8,5. y tegishli shunda minus 7,5'dan 8,5'gacha Sakın bo'ladi. bir şey. Darsimiz ozgina cho'zilib ketganligi uchun iqtidorli o'quvchilar uchun degan misollarimiz, ya'ni 116 misoldan nechagacha ekan? 128gacha bo'lgan misollarni kanalga ketma ketlik tashlab qo'yaman, yechimlarini boshqasini ishlanishini ham. Misol o'zim tashlayman 40 kimda agar yechim bo'lmasa yoki kommentiga shunda kirib ko'ra olsanglar bo'ladi yechimini. Agar yechim bo'lmaydigan bo'lsa o'zim kanalga yechimini tashlab qo'yaman. Bo'lmasa darsimiz shu yerda yakunlaymiz. Savolingiz bo'lmasa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ketgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Mayli ustoz, yaxshi dam oling. Xo'p, sog' bo'ling.